بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قال الله تعالى: هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. الله تعالى سورة المنافقون دا musulmonlarga dushmanni bilishga ham buyruq qilgan. Marhamat qiladiki, humul aduvu, bular asal dushman bular. Bulardan ehtiyot bo'lgin. Qatalahumulloh, Alloh taolo ularni halok qilsin. Shundan chiqib ahli ilmlar aytadiki, dushmanni bilish bizga lozimdir. Mana biz oldimizda ustoz Abu Mus'ab Suri, Alloh taolo o'zining fazli bilan shu kishiga najot bersin. Shu kishi kitob yozganlar, Da'vatul Muqawamatil Islamiyya al-Alamiyya. Alamiy islomiy kurashga da'vat. Shu kitob taqriban 1600 sahifadan iborat ekan. 25 yil jihad, hijrat, qiyinchilik, mashaqqat, qurbonliklarning natijasida shu kitob. Tajribaning xulosasi. Yahudlar bor-ku. Bular nasroniylarni qattiq so'kadi. Nauzubillah. Maryam alayhissalomni bular nauzubillah, summa nauzubillah zinokor deb aytadi. Va nasroniylar Xudo uchta deydi. Ya uchta Xudodan bitta Xudo deydi. Ya'ni ahmoqlarning gaplarini qiladi. Va hech qanday joni yo'q shu gaplarda. Xudo bitta bo'lsa, uchta qanday bo'ldi, uni ham tushuntirilmaydi. Uchta bo'lsa, bitta qanday bo'ldi, uni ham tushuntirilmaydi. Undan keyin aytadiki, bu uchtasida bitta bor, bittasida uchta bor, bir narsa deb o'tiradi. Hech tushuntirilmaydi. Eng muhim aqidasini tushuntirilmaydi ular. Xullas, Maryam alayhissalomni ular Xudo deydi. Ularni xudosiga Yahudilar shuna katta tuhmat qiladi. Lekin unaqa bo'lsa ham birlashdi. Birlashib ish qilyapti ular. Ustoz shu kitobda nomida shuni tushuntiryaptiki, musulmonlar ummat bo'lib urushmasa, kurashmasa, dushmanga qarshi muvaffaq bo'lolmaydi. O'zbeklar O'zbekistonda urushyapti, tojiklar Tojikistonda, pokistonliklar Pokistonda, arablar Arabistonda, shunaqa jihad bo'lmaydi. Birlashish zarur deyapti-da. Ummat birlashish kerak va saf bitta bo'lish kerak. Da'vatul muqawama al-islamiyya al-alamiyya. Islomiy jahoniy urushga chaqirish. Islomiy jahoniy urushga da'vat. Mana o'sha kitobdan bitta mavzuni, unvonni aytamiz bugun. O'zi ustoz bu yerda 3 ta unvonni qoyim qilganlar. Bittasi zahabud din bo'lgan, ya'ni dinning ketishligi. Musulmon ummatdan din ketib qoldi. Din qolmadi musulmon ummatda bugun. Bir nechta odatlari bor, bir nechta ibodatlari bor, xolos. Namoz, roza, o'likka 3-kuni, 11-kuni, 40-kuni bir narsa bo'lib turadi. Xolos, shuni din deb biladi odamlar. Din o'zini asli holatda qolmagan. Bu yerda bugun biz zahabud dunya degan unvonini o'tmoqchimiz. Ya'ni dunyo ketishligi. Ya'ni shunaqa ham bo'lmaganki, dinini qo'lidan berib dunyoni oldi. Shunaqa ham bo'lmagan. Tushunyapsizlarmi? Dunyoni ham olilmadi. Dunyo ham musulmonlarning qo'lidan ketib qoldi. Bu yerda sharh qilib aytayaptiki, Alloh taolo aytadiki, Astaizu billah va man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka
va nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Kimki meni yodimdan yuz o'girsa, unga tang hayot bo'ladi. Tang hayot unga beriladi. Va nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, va biz uni qiyomat kunida ko'r holatda tiriltiramiz. Qala robbi lima hashartani a'ma? Va aytadiki, ey Alloh, sen meni nima uchun ko'r holatda tiriltirding? Meni ko'zim ko'rar edi-ku. Qala kazalika atatka ayatuna fanasitaha. Xuddi shunday senga oyatlarimiz kelgan edi. Sen uni esdan chiqarib qo'ygan eding. Undan g'ofil bo'lgan eding. Va kazalika al-yawma tunsa. Sen biz oyatlarimizni esdan chiqarding, bugun biz ham seni esdan chiqarib o'ramiz. Sendan g'aflat bo'ladi bugun, hech kim seni xabaringni olmaydi. Xullas shu oyatda Alloh taolo aytayaptiki, agar inson Alloh taolaning yodidan, Allohning ibodatidan uzoq bo'lsa, Alloh taolo ularning dunyoviy hayotini ham yomon qilib tashlaydi. Dunyoviy hayotdan ular yaxshi bo'lmaydi. Undan keyin payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning bitta hadisi bor, birodarlar. Inna ashqal ashqiya man ijtama alayhi faqrud dunya va azabul axira. Badbaxtlarning badbaxti shuna odam bo'ladiki, dunyoning muhtojligi va oxiratning azobi unga jamlanib qoladi. Dunyodan muhtoj bo'lib yashaydi, va oxiratda ham Allohning azobi uni kutib turadi. Ustoz bu yerda shuni tushuntirmoqchi bo'lyaptiki, bugun musulmonlarning holati 100% shu oyat va hadisga barobar keldi. Musulmonlar Alloh taoladan uzoqlashdi. Musulmonlar o'zini dinidan uzoqlashdi. Musulmonlar o'zini aqidasini esdan chiqarib yubordi va aqidasiga to'liq amal qilmayapti. Shuning uchun Alloh taolo ham ularni urib qo'ygan. Va ularning hayoti yomon bo'lib ketgan. Bugun sizlar ko'rib turibsizlarki, biz dunyoviy holatda ham yomon holatdamiz. Diniy holatni aytmasiz ham bo'ladi. Lekin dunyoviy holatimiz ham yaxshi emas, birodarlar. Mendan ko'proq sizlar yaxshi bilasizlar shu mavzuni. Bu yerda ustoz ma'lumotlarni bermoqchi bizga. Birinchi mavzu shuki, musulmonlarning moli va musulmonlarning davlati o'g'irlanyapti. Dushman musulmonlarning moli davlatlarini o'g'irlab olib ketyapti. Bugun dunyoda neft chiqaradigan eng katta davlat Arabiston bo'ladi. Neft chiqaradigan eng katta davlat Arabiston bo'ladi. Ikkinchi Qizvin dedi arabchada. Ibn Moja rahimahulloh o'sha yerdan bo'ladi. Kaspi deysizlar-a? Kaspi dengiz. Ikkinchi joy Kaspi dengizi va uni atrofida bo'lgan mintaqalar. Qavqoz, Checheniya, O'rta Osiyo shu mintaqalar hammasi ikkinchi maydon ekan. Uchinchi maydon Iroq va Shom mintaqalarida bor. Neft ham chiqadi, gaz ham chiqadi o'sha yerdan. To'rtinchi joy Sudan, Afrika va Misrdan boshlanib Jazoirgacha, Aljeriyagacha. Shu to'rtta maydon, to'rtta joylar, to'rtta mintaqalar gaz va neft chiqaradi. Shu mintaqalar boy mintaqalar hammasi. Neft va gaz chiqaradi. Sizlar ko'p mendan ko'ra yaxshi bilasizlar shekilli, bugun
Nimaga talashyapti Amerika Rossiya bilan? O'rta Osiyo mintaqalarini nimaga talashyapti? Neft uchun talashyapti. Bugun Qirg'izistonda 5000 ta Amerika askar turibdi. Qirg'izistonda 5000 ta Amerika askar bor. Agar Pokiston ya boshqa mintaqalardan ta'minlash qiyin bo'lsa, Qirg'izistondan bo'ladi ta'min. Qirg'izistonga narsa keladi. Undan keyin Tojikistondan Afg'onistonga kiradi. U bekorga talashmayapti shu mintaqalarni. Yangi tahqiq bo'yicha ikkinchi boylik O'rta Osiyo va Kaspiy dengiz atrofida Qavqoz, Dog'iston, Checheniya shu mintaqalarda turibdi boylik. Neft bor shu mintaqalarda. Bu birinchi masala bo'ldi. Ikkinchi masala shuki. Neft va gaz. Bu ikkilasi bugun dunyoning nimasi hisoblanadi? Bel. Dunyoning beli hisoblanadi bu ikkilasi. Neft bilan gaz bo'lmasa, dunyoning taraqqiyotlari hammalari to'xtab qoladi. Iqtisod o'tiradi, siyosat o'tiradi, qudrat to'xtab qoladi. Taraqqiyotlar to'xtab qoladi. Lekin qanday ajib gap shuki, kofirlarning taraqqiyotga sababchi bo'lgan narsa, kofirlarning taraqqiyotga bel bo'lgan narsa, bu hammasi islom davlatlaridan boradi. Bu hamma narsalar, mol va davlat, neft va gaz islom mamlakatlaridan boradi. Undan ham ajib narsa shuki, islom mamlakatlar, musulmon mamlakatlar shuncha boy bo'lgandan keyin ham musulmon mamlakatlarda yashaydigan aholilar eng kambag'al odamlarning ro'yxatida turadi. Haqiqat shunaqami? Shu aytilgan sizlarga hozir 4 ta mintaqalar, hammasi musulmon mintaqalar. Arabiston ham, Kaspiy dengizi va uni atrofida bo'lgan mintaqalar, Checheniya, Dog'iston, O'rta Osiyo hammasi musulmon mamlakatlar. Afrika, Sudan, Misr, Aljeriya hammasi musulmon mamlakatlar. Iroq, Sham hammasi musulmon mamlakatlar. Lekin ajib gap shuki, dunyoning beli bo'lgan, dunyoning ruhi bo'lgan neft va gaz chiqaradigan shu davlatlar, shu davlatlarning ichida yashaydigan aholilar, shu davlatlarning ichida yashaydigan odamlar eng kambag'al odamlarning ro'yxatida turadi. Ustoz aytayaptiki, oxir nimaga shunaqa bo'lyapti? Bu faqat nima bo'ldi-da? Neft bilan gaz. Bu asosiy davlatlar bo'ldi. Bundan keyin yana hayvonot, ziroat, ekin-tikin shu joylar, shu narsalar. Shu jihatdan ham musulmon davlatlar boy davlatlar hisoblanadi. Madaniyotni bilasizlar? Yer boylik. Tabiiy boyliklar. Tabiiy boyligi. Tilla, madaniyot. Shundan shu jihatdan ham musulmon davlatlar boy hisoblanadi. Nechta jihat bo'ldi? Nechta nima bo'ldi hozir? Qaranglar, birinchi asosiy davlatlar. Neft va gaz. Ikkinchi madaniyotlar. Tilla shu hammasi kiradi unga, madaniyotlar, zaxiralar. Uchinchi hayvonotlarning nimasi? Zaxiralari. To'rtinchi ziroat. Ekin-tikin. Shu hamma tomondan musulmon mamlakatlar boy bo'ladi, birodarlar. Boy hisoblanadi. Undan keyin 5-chi. Bugun dunyoda dengizlarda 5 ta darvoza bor. Dengizlardan o'tish uchun 5 ta yo'l bor. Faqat bittasi kofirlarning mamlakatida. Uni yozmagan, uni men bilmayman. Sizlar bilasizlarmi bilmayman.
Ya'ni dengizda borib nima yo'l nima qiladi? Tangayib ketadi. Qisqaradi. O'sha qisqarganda o'shanda darvozalar bor-da. Davlatiy darvozalar bor. Chegaralar bor. Shunaqa 5 ta chegara bor. 5 tadan bittasi faqat kofirlar tomonda. 4 tasi musulmonlar tomonda. Birinchi Eronda. Hermes dedi, Hermes. Hermes yo'li. Ikkinchi Mandib. Uchinchi Suez. Mana Misr tomonda. Suez emas, Suez kanal. To'rtinchi Jabal Tariq. Mana nimadan o'tadi? Mag'rib, Marokash. Andalus pasida. Tariq bin Ziyod rahimahulloh o'sha yo'ldan kirganda, hozirgacha uni Jabra Altar deydi. Jabra Altar. Jabraltar deydi bular. Gibraltarmi? Gibraltar. Bu aslan Jabalut Tariq bu. Tushunyapsizlarmi? Gibraltar. Shu 4 ta darvoza musulmonlarning mamlakatlarida. Lekin ajab shuki, shuncha ne'matlarga ega bo'lgan davlatlar, mamlakatlar kambag'allarning ro'yxatlarida eng birinchi o'rinlarda turadi. Misol uchun aytayaptiki, 65% Yevropada ishlatilayotgan gaz, 65% gaz Aljeriyadan boradi. Qayerdan boradi? Aljeriyadan boradi, Aljazoirdan. Faqat 35% o'zidan oyoq bu yoqdan topadi. 3dan 2 Aljazoirdan bo'ryapti. Va musulmonlarning markazi hisoblanadigan, musulmonlarning Baytul Moli hisoblanadigan Arabiston Saudiya. Shuni asosiy daromadi neftdan bo'ladi. 75% daromad neftdan bo'ladi. Va dunyoda bilasizlarki eng katta davlat hisoblanadi neft chiqaradigan. Bir kunda 16 million bochka neft chiqaradi. 16 million. Mana shu katta bochka bor-ku 200 litrlik. Shunaqa bochkalardan chiqaradi. 16 million bochka neftdan chiqaradi har kun. Va Iroqning janubida har kun 5 million bochka chiqariladi. Har kun 5 million bochka neftdan chiqariladi. Gaz bunda hisoblanmayapti. Gazning hisobi boshqacha. U boshqa hisob gazniki. U yozilmagan bu yerda. Bu ma'lum bo'lgani deyapti. Ma'lum bo'lmagani. Chiqarilayotgan ma'lum bo'lmagan neft va gaz. U qancha uni Xudo biladi. Eron chiqaradi, Jazoir chiqaradi, Suriya chiqaradi, Sudan chiqaradi va Kaspiy dengiz va uning atrofida bo'lgan mintaqalar gaz va neft chiqaryapti. Uni ma'lumoti hozir meni oldimda yo'q deyapti. Shuncha ko'p gaz va neft chiqarilyapti. Lekin فكيف اتفق هذا أن تكون الشعوب أغنى بقعة في الأرض هي أفقر شعوب الأرض. aytayaptiki bu ajib masala shu bo'lyaptiki, dunyoning eng boy joyida yashaydigan odamlar dunyoning eng kambag'al odamlar bo'lib qoldi. Dunyoning eng boy joyida yashaydigan odamlar
dunyoning eng kambag'al odamlarda hisoblanadi. Qanday bo'ldi deyapti bu. Dedi bu rosa sodda tariqa bilan bo'lyapti. Mol davlatimiz o'g'irlanyapti. Rosa sodda tariqa bilan bo'lyapti dedi. Kichkina davlatlar, kofir mamlakatlar va ularning qullari, agentlari yordam beryapti. Malaylari yordam beryapti va Amerika boshqaryapti hammalarni. Rosa sodda tariqa dedi. O'zimizdan olib, o'zimizni bolalarimizni o'ldiryapti. Benzin olib ketyapti, neft olib ketyapti. Tayyoralarga solyapti. Tayyoralarga qo'yib davlatlarimizga, musulmon mamlakatlarimizga bombardimon qilyapti. Avlodlarimizni, farzandlarimizni, ayol bola chaqalarimizni shahid qilib tashlayapti. Esa sodda tariqa bilan qilyapti. Hech unaqa muammo gaplar yo'q bunda. Bundan keyin shu bo'layotgan o'yin va bo'layotgan o'g'irlanish shuni tariqasini tafsilan tushuntiryapti. Nechta marhalada, nechta bosqichdan o'tib shu ish bo'ladi. Qanday qilib musulmon davlatlardan shu mol davlat ketyapti. Shuni tafsilan tushuntiryapti. Birinchi marhala shuki shu neftni chiqaradiganlar u xorijiylar bo'ladi. Neftni chiqaradiganlar kimlar bo'ladi? Xorijiylar bo'ladi. Nazorat qilyaptiganlar. Birinchi o'g'irlanish qayerda bo'ladi? Chiqarayotganda bo'ladi. Chiqarayotgan marhalada ya kofirlar bo'ladi, ya kofirlarning maloylar bo'ladi. Arabiston hukumat va ular bilan birga bo'lgan o'g'rilar. Birinchi chiqarayotganda xiyonat bo'ladi. Shu birinchi marhalada 40 dan 60% gacha neft zoya bo'lib ketadi. Yozilmaydi ham, aytilmaydi ham, o'zaro kelishib uni xiyonat qilib tashlaydi. Katta xoinlarning tagida yana kichkina xoinlar ham bor-da. Ular o'sha injenerlar bilan kelishib shuni ip tashlaydi. 40% dan olib 60% gacha neft chiqarilayotganda o'g'irlanadi. Ikkinchi marhala. Chiqarilgan neft kam ko'rsatiladi. Kelishib qilinyapti hamma ish. Tashqi dushman va ichki dushman hammalar kelishib ishini qilyapti. Ya'ni islom dushmanlarida. Islomning tashqi dushmanlar va islomning ichki dushmanlar, doxiliy va xorijiy dushmanlar. Kofirlar va ularning mardikorlar kelishib shu ishni qiladi. Ikkinchi marhala chiqarilgan neft kam ko'rsatiladi. 500 bochka chiqarilgan bo'lsa 200 yoziladi. Uchinchi marhala. Narx kam beriladi. Ustoz aytayaptiki, bugun dunyoda neftning qadrini va ahamiyatini ko'rsiz, bitta bochka $260 bo'lish kerak. Qancha bo'lish kerak? $260 bo'lish kerak bitta bochka. Agar dunyoda uni ahamiyatini ko'rsiz, neft orqali ishlayotgan fabrikalarni, korxonalarni ko'rsiz va chiqarilayotgan, yasalayotgan mahsulotlarni agar ko'rsiz, dedi har bir bochkada $260 bo'lish kerak.
Lekin afsuslar bo'lsinki, shunaqa emas. Balki bir bochka $45 sotiladi. Aytayaptiki, bu eng katta narx dedi hozirgacha. Ustoz bu 2004-yil milodida gapiryapti. Eng katta narx $45 bo'lgan. U ba'zida pasayib $20 ham bo'ladi. Va ba'zida pasayib $10 ham bo'ladi. Va ba'zida aytayaptiki, bu shu xoinlar, shu g'addorlar, pastkashlar rasmiy ish qilmasdan qaroqchi ishlarni ham qiladi. Qochoqbor yo'llardan ham sotadi nimani? Neftni. Dengizlarni teppa uzoq joylarda $3 da sotadi bitta bochka. Aytayaptiki, bitta kichkina kemachi $500,000 500,000 ta bochka sig'adigan bitta kichkina kemachi $500,000 bochka sig'adigan bir kichkina kemachani $1,5 da sotib tashlaydi. $3 ga chiqadi bittasi. Shundan keyin shu $1,5 shu badbaxtlarning fahsh va fasod, fohisha ishlar, fasod ishlar, qimorbozlik va boshqa ishlarga bir necha hafta yordam beradi, xolos. Bundan keyin tugab qoladi shu. Bu nechta marhala bo'ldi? Birinchi xiyonat qayerda bo'ladi? Chiqarilyapganda. Ikkinchi xiyonat qayerda bo'ladi? Kam ko'rsatiladi. Chiqarilgan neft kam ko'rsatiladi. Uchinchi marhala nima? Bozorga chiqarilganda narx kam beriladi. Ustoz aytayaptiki, haqiqiy qiymat agar berilsa, shu zamonada neftni ahamiyatiga qarab agar qiymat berilsa, $260 berish kerak har bochkaga. Lekin $45 dan ko'tarilmagan hozirgacha. U pasayada ko'tarilmaydi. Pasayib 20, 10 hattoki $3 ga ham sotiladi. 4-marhalada xiyonat pul sotuvchiga berilmaydi. Tojirga berilmaydi. Balki yahudilar, salibiylarning banklarga beriladi. To'g'rimi-to'g'ri Saudiya Arabistonga jo'natmaydi pulini. Swissra, Kanada, Amerika, Yahud va salibiylarning banklarga egib qo'yadi. O'sha yerdan olasiz deydi. Undan keyin 10% pulini ham chiqarishga ijozat bermaydi. 10% pulini ham chiqarmoqchi bo'lsa, ular yasagan mahsulotlarni olasiz. Ular yasagan qurol, iskirib ketgan qurollarni olasiz. Ular yasagan musulmonlarga zarur bo'lmagan narsalar, liboslar, ovqat, xuroklar, shunaqa narsalarni olasiz. Bugun musulmon hattoki shu darajagacha keldiki, tashnop qog'ozni Yevropa va Amerikadan sotib olyapti. Shuni oqibati birodarlar. Zeroki pul ularda. Ular bermaydi pulni hammasini. Ozmas pulini beradi, xolos. Bersam shunaqa qiynab beradi. Eng boy joylarda yashayotgan musulmonlar bugun eng kambag'al odamlarning ro'yxatida turadi. Hokimlarning holati shu bo'lsa, oddiy mazdur, oddiy mardikorning holati nima bo'ladi? O'zingizlar tasavvur qilasizlar, qiyos qilasizlar, tushunib olasizlar buni. Ba'zida musulmon davlatlarda hokim bo'lib turgan Amerika va Yevropaning qullarining rasvoligi oshkor ham bo'lib ketadi.
shu hokimlarning rasvoligi oshkoram bo'lib ketadi. Misol uchun aytayaptiki, Kuvayt parlamenti bitta member, bitta a'zo parlament a'zolaridan bittasi turib aytdiki, mana Amerika Kuvaytni Saddam Husayndan qutqarish uchun bizga chek berdi. Shunda yozilganki, har bir Amerika ovqatida ishlatadigan salotning qiymati $30 Amerika deyapti. Ovqatning qiymati emas. Ovqatda ishlatiladigan salotning qiymati $30 Amerika. 3000 Pokistoniy bo'ladi bu. Ko'ryapsizlarmi masxaraligini? Mana shuna qilib qul qilib olganda bularni. Mercedes, Cruisin, limuzin shunaqa mashinalarni berib o'rgan ularga. Aysh va ishrat, maishat ularga muhayyo qilib tashagan, muyassar qilib tashagan bo'ldi. O'zlarining maishati bilan band ular. Xalqqa nima bo'lyapti uni bilmaydi. Tasavvur qilyapsizlarmi? 3000 lik salot bo'ladimi? Lekin Kuvayt hukumatga bergan Amerika. Chek bergan. Mana shuni to'laysiz dedi. Shu bo'ldi neft, gaz, hayvonotlar, zaroatlar va yo'lda bo'layotgan xiyonatlarning tafsillari. Undan keyin qimmatbaho toshlar. Shuni ham boji qilib to'ldirib ko'tarib olib ketyapti. Mana Afg'onistondan. Afg'onistonda tog'larda kecha kunduz ishlayapti NATO askarlar. Kampda bo'lmaydi ular uncha ko'p. Tog'larda bo'ladi ular. Qimmatbaho toshlarni chiqarib olib ketyapti. Xosatan Badaxshon, Shimol Afg'oniston bor-ku, o'zbek tojiklar yashaydigan mintaqalar. O'sha yerda rasa ko'pda tilla, aqiq, yoqut, lo'lu marjon, rasa tiqilib yotibdi o'sha yerda. Lekin chunki musulmonlar birinchi bilmaydi, ikkinchi bilsa ularga uncha tinchlik yo'q. Shu ishni qilishga qo'ymaydi ular. Ular osongina o'g'irlab olib ketyapti hamma narsani. Iroqda ham xuddi shu ish bo'ldi. Tilla g'ishtlar bor-ku. Tillani g'ishtlari shunaqa to'la kamozlarda olib ketilgan. Eng musibat ish shuki, musulmon davlatlardan ular xom mavodlarni olib ketyapti. Xom narsalarni olib ketyapti. Lekin musulmonlarga hech narsa bermaydi. Agar ko'p bersa, faqat dengiz bo'yida shu bojilarni kemagacha tashlash uchun ba'zi odamlar bor, narsa ko'tarib yuradi. Nima deysizlar ular? Yuk tashuvchilarda? Muzdur. Muzdurlar. Ularga ish beriladigan bo'lsa, faqat shu ish beriladi. Tayyor olib kelinadi. Hattoki tog'dan ham chiqarishga ularni olib bormaydi. Zero ular bilib oladi undan keyin. Tog'da ham o'zi ishlaydi ular. O'zilar ishlaydi. O'zlarining mazdurlari, mardikorlari ishlaydi. Musulmonlar ya o'sha davlatda yashaydigan aholilarning ishi faqat shuki, tayyor narsani va tayyor yukni kemagacha olib borib berish, xolos. Shunda 10 so'm, 20 so'm oladi. U lak, 100 ming, million dollar ma'lumotda davlatni olib ketyapti. Lekin bizga 10 so'm, 20 so'm berib ketadi. Hech kim tekshirmaydi ham uni. Tekshirishga jur'at ham qilmaydi. Shunday bo'lib aytayaptiki, Alloh taolo ne'mat shaklida bergan narsalar bizga azob bo'lib qoldi.
Musulmonlar noshukrlik qildi, g'ayrat qilmadi, shu uchun shu ne'matlar azob bo'lib qoldi. O'zaro urush uchun, hukumat talash uchun, mol va davlatni ish uchun shu murtadlar, hokimlar shu narsalar uchun urushib turadi o'zaro. Lekin xalqni umuman esdan chiqarib qo'yadi. Qachon kerak bo'lsa ozgina kaltak urib turadi ularni ham. Lekin mol va davlatdan hech narsa bermaydi ularga. Shu ne'matlar qanday qilib azob bo'ldi? Birinchi azob dohiliy azob bo'lyapti. Ya'ni o'zaro urushadi bular. Amaki bachchalar, tog'a bachchalar hukumat uchun talashadi. Hech unaqa emaski, zulmdan qutqaradi. Hech unaqa emaski, biron kishiga insof beradi ular. Yo'q. Eski o'g'ri ketadi, yangi o'g'ri keladi. Har kim o'zining nasibasi uchun talashadi, xolos. Ikkinchi azobning shakli shuki, tashqardan dushman kelib musulmonlarga bir-biriga urush uchun yordam beradi. Musulmon mamlakatlar bir-biriga qarshi urushadi va kofirlar yordam beradi. Va Arabiston ham musulmon davlat. Arabiston musulmon davlat, Kuvayt musulmon davlat, Imorat, Dubay, Abu Zabi bular hammalar musulmon davlat-ku. Shu musulmon davlatlar ittifoq qilib Amerikani chaqirtirdi. Yahud va nasroniylardan iborat bo'lgan Amerika askarlarini chaqirdi. Ulardan yordam so'radi. Nimaga? Saddam Husaynni o'ldirish uchun. Saddam Husaynni hukumatdan tashlash uchun. Hukumatdan olish uchun uni. Amerika keldi. 300,000 Iroqliklarni shahid qilib tashladi. 300,000. Undan keyin iqtisodiy to'siqlarni qo'ydi. 20 ga borgan yosh ukalarimiz vallahi tushunmasa kerak, lekin undan tepa yoshliklar tushunadi inshaalloh shu mavzuni. 1991-yilda yil milodida bo'lgan voqealar bu. Amerika katta Bush, shu kichkina Bushning dadasi. Katta Bushning hukumatida keldi. Kelib Iroqga hujumga o'tdi. 300,000 musulmonlarni shahid qilib tashladi. Oddiy bombardimon qiladi-ku ular. Ularga faqat bahona kerak-da musulmonni o'ldirish uchun. Undan keyin iqtisodiy to'siqlarni qo'ydi. Iqtisodiy to'siqning xulosasi shu bo'ldiki, dori-darmon va xo'rak, xosatan yosh bolalarga shu band qilingan. Shuni oqibatida 1,5 million yosh ukalarimiz shahid bo'lib ketgan. 1,5 million Iroqiy gudaklar, musulmon gudaklar olamdan kelib o'tib ketgan. Dori yo'q, xo'rak yo'q. Va minglab musulmonlar benomus bo'lganlar. Hattoki bu yerda kitobda yozyapti ustozki, karoyada pul bilan musulmon qizlar olib kelinardi va Amerika askarlariga xizmat qilar edilar. Rasmiy. Va Ibn Boz o'zining fatvosida yozganki, bular Kuvaytni Iroqdan qutqaradi, undan keyin ketib qoladi. Lekin xotirjam bo'lasizlar. Shularning xiyonatiga mukammal nima bo'lasizlarda? Qanoat qilasizlarki, bular xiyonat qildi. 1,5 million Amerika askar bugun Arabistonda turibdi. Qancha?
1,5 million Amerika askar. Bugun qayerda turibdi? Saudiyada, Qatarda, Dubayda, Abu Zabida, Kuvaytda, shu mintaqalarda turibdi. Bizda kitob bor. Haramaynning nidosi degan kitob bor. O'shanda rasm qilib tushuntirib qo'ygan hamma narsani, naqsha tushuntirgan. Mana shu yerda turibdi, mana shu yerda turibdi, shu yerda shuncha turibdi, shu yerda shuncha turibdi, hammasini tushuntirib qo'ygan. Ba'zi ahli ilmlar shu kitobni yozgan. Bundan keyin ahli ilmlar ham qamalib qo'ygan. Bugun Arabiston Saudiyda 40 ming musulmonlar, mujohidlar qamoqda turibdilar. Mana shu xiyonatning oqibatlarida ularga ham Allohning azobi keladi. Va keldi ham. Mana bu yerda misol beryapti. Amerika Kuvaytni ozod qilaman deb Iroqga hujumga o'tgan edi. 1991-yil milodiyda. Asifatus Sahra cho'l to'foni. Cho'l to'foni degan deb nomlangan amaliyot qildirgan edi o'sha yerda. Undan keyin Amerika o'zining xarajatlarining chekini nimaga berdi? Arabiston Saudiya hukumatiga berdi. Qancha bilasizlarmi? 560 milliard dollar. Amerika shu chekini Arabiston Saudiyaga berdi. Mana shu nafaqa, shu xarajatlarni berasan. Shuni oqibatida bugun dunyoda eng birinchi o'rinda turadigan, neft chiqaradigan davlat qarzga botib qoldi. Hozirgacha qarzni uzilmayapti. Riboga ribo bo'lib botib ketyapti. Allohning azobi shu dunyoda va oxiratda ham inshaalloh bundan ham kuchligi bor. Alloh taolo ularni barbod qilsin. Arabiston Saudiyning bo'yniga bugun qancha qarz turibdi? 560 milliard. 560 milliard dollar. Yozib ham odim charchab ketadi. Shuncha sifrlar ko'p ekanda. Arabiston Saudiyaga o'xshab davlat ham qarzga botib qoldi. Bir kunda qancha neft chiqaryapti? 16 million bochka neft chiqaryaptgan davlat. Bir kunda. Chidab berilmayapti. Allohning azobi bu bularga. Xiyonatning oqibati bu. Lekin bularning masraflarni agar ko'rsanglar hayron bo'lib ketasizlar. Hozir bir necha oy oldin o'lib ketgan badbaxt Sulton bin Abdulaziz. Shoh Abdullahning ukasi. Hukumatni kutib turib jahannamga kirib ketgan. Bor faqat. Shoh Abdullahni ko'p yaxshi deb o'ylagan edi odamlar. Bu Fahad degan gidir o'lsa, Fahad degan nimada? Arabchada nima? Qoplan deysizlarmi? Qoplan. Nima bor-ku? Nuqta. Qoplan, ha? Gepard. Ha, gepard. Bu Fahadning ma'nosi qoplan bo'ladi. Lekin bu gidirdan ham battar u badbaxt. Bu bor paytda ko'p musulmonlar ko'p yaxshi gumonda edi. Mana Abdullah kelsa ozgina yaxshi bo'lsa kerak. U undan ham battar chiqdi. Hammasi bir xil et. Faqat rangi ozgina qoracha, sariqcha shu boshqa hech qanday farqi yo'q bularda. Bir xil hammalar. Fahad qililmagan ishlarni Abdullah qildi.
Isroilni tan oldi. Isroilni tan oldi Arabiston Saudiya. Hammosni yordamsiz tashlab yubordi. Hammos dinidan ham ketgan, dunyodan ham ketgan. Mahmud Abbosni bilasizlarmi kim bu? U shunaqa bir aqidaning egasiki, shiyalar ham uni kofir dedi. U Bahoyi, bu Bahoyi. Sizlar bilasizlarmi, Iron nima uchun Isroilga qarshilik qiladi? U yahudlarga dushman emas shiya. O'zi shiyalar yahudlarning zurriyati, avlodi. Shiyalarning katta bobosining nomi Abdullah bin Sabo bo'ladi. Abdullah bin Sabo yahudi bo'lgan. Ali roziyallohu anhu vaqtida chiqqan bu yahudi musulmon shaklida Ali roziyallohu anhu atrofida yurib turgan. Undan keyin Ali roziyallohu anhu Xudogacha daraja berib chiqarib yubordi. Yangi aqidani yasadi. Shu yahudda aslan shiyalar aslan yahudlarning avlodlari. Aqidaviy avlodlari. Shuning uchun ulardan hech kim shuni umid qilmasanki, u biron kuni Isroilga hujumga o'tadi. Yo'q. Bo'lmasa agar Iron xohlasa burku, bir hafta omida Isroilni ushlab oladi u. Shunaqa raketalar bor, bombalar, hamma narsa bor Ironda. U faqat o'yin. Amerikaning eng muxlis do'stlar agar bo'lsa, u Iron aslan. Lekin Ironda bitta narsa borki, hukumatga kelmoqchi bo'lsangiz, Amerikaga qarshi gapirasiz. Tushunyapsizlarmi? Misol uchun ba'zi davlatlarda bugun shunaqa shiorki, terroristlarni o'ldiring deb chiqsiz, hammalar zindobad deydi sizda. Terrorist bitta nima bo'lib qoldi-da, shior. Xuddi shunaqa Ironda ham Amerika marg ba Amerika, Amerika murdobod, Amerika o'lib ketsin degan shu shior bor. Shu shior bilan hammalar chiqadi. Lekin aslan ular do'st bular. Hech qanday adovat yo'q bularning ichida. Lekin nimaga oxir Isroilga shuna qarshilik qiladi? Mana shu Bahoiylar uchun qiladi. Bahoiy shiyolarning dushmani. Shiyolar shu Bahoiylarni kofir dedi. Shu Bahoiylar shiyolardan qochib, Irondan qochib, Isroildan panoh olgan. Bugun Mahmud Abbosning asl xonadonlari, asl oilasi Isroilda yashaydi, birodarlar. Lekin u Falastin musulmonlarga qutqaruvchi bo'lib turibdi. Shu o'yinlar bo'lyapti-da dunyoda. Mahmud Abbos o'zi musulmon emas u. Balki u bir shunaqa aqidasida yuradiki, shiyolar ham uni kofir deydi. Bulardan mahram yo'q. Nauzu billah, summa nauzu billah. Shuni aytishdan ham odam nima uyaladi. Opa-singillar bilan ham nikoh qilib tashlaydi. Hech unaqa nimasi yo'q bularda, to'siq yo'q. Shundan yomon maxluq. Ismoil Abu Haniya shu shayton, iblisga o'xshaydi buni shakli ham. Shu xoin minglab Falastiniy aka-ukalarimiz va opa-singillarimiz fidoilik qilib ketgan. Bularning qoniga xiyonat qildi bu badbaxt. Va Xolid Mish'al degan bitta bor jonivor, nimada o'tiradi u? Misrda. Shaytonlar hammasi. Musulmonlarni rasvo qilgan bular. Shu Sulton bin Abdulaziz nimasidan ketib qoldik-da. U yaxshi degandan keyin u yomon degan ko'p yomonlar kirib keldi bunga. Sulton bin Abdulazizni bir kunlik masrafi qancha bilasizlarmi? 3 million dollar. Amerikadan Yevropagacha, Yevropadan Osiyagacha, Osiyadan Afrikagacha. Buni fohishaxonalari, fasodxonalari, qimorbozlik markazlarida shu pul masraf bo'ladi. Mana tushunarlik bo'ladi yana.
Fahadning bolasi Faysal. Fahadning bolasi Faysal. Bu qimorbozlikda 10 milliard dollar. Ya'ni 10,000 million dollar pulini berib o'rganda taslim bo'lib o'tkazib qo'ygan. Mag'lub bo'lgan, qimorbozlikda mag'lub bo'lgan va 10 milliard dollardan qolgan. Mana shunaqada bularning ishlari. 3 million dollar hech narsa emas-da bularga. Ya'ni xullas shu Benazir bor-ku. Benazirga Nawaz Sharif 300 ming pokistoniy pul har kun unga berar edi Benazirga. Undan keyin Benazir shikoyat qildiki, 300 mingni biz lak deymiz-da, 1 lak, 100 ming. 3 lak rupiya menga nima bo'ladi dedi. Kartoshka va pomidorga bo'lmaydi dedi. Shu shaytonlar bor-ku. Bularga pul qayerdan kelyapti, qayerga ketyapti hech bilinmaydi. Barakat yo'q ularda. Faqat sifrlar ko'p bo'ladi. Oddiy qog'oz bo'ladi. Hech barakat yo'q. U bizsizda alhamdulillah barakat bor. 10 so'm bo'lsam, alhamdulillah 10 so'm pulim bor. Shuni ham ko'tarib yuraveradi. 10 so'mda bir qand ko'tarib uyga olib keladi mana. Barakat bo'lish kerak-da. Bu sifrlardan emas-da barakat. Barakat Alloh taolo tomonidan. Innalloha huvar-razzaqu zul quvvatil matin. Alloh taolo Razzoqdir. Kuchlik zotdir. Allohumma salli va sallim ala sayyidina Muhammad va ala alihi va sahbihi va barik va sallim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.